bir ming ikki yuz yil oldin aytilgan nomlangan shaxslarni nomlarini nomini aytamiz hamma uni biladi abu hanifa eshitganmisizlar bu nomni yuzlab marta yuzlab marta imom molik eshitganmizmi bu nomni yuzlab marta imom shofiiy eshitganmizmi yuzlab minglab marta nima uchun sabr uchun eshitamiz abu hanifa ustozlari hammod ibn abu sulaymonni oldilarida o'n besh yil shogird tushib o'tirdilar o'n besh yil robiy ibn anas robiy ibn anas hasan basriyni oldilariga o'n yil shogird tushdilar aytadilar robiy ibn anas o'n yil hasan basriyni oldilariga shogird tushdim biror kun bir so'zni ikkinchi marta eshitmadim har kun bir yangisini eshitardim shunaqa hasan basriy bahr edilar nofiy ibn abdullah rahimahullohu taolo aytadilar ustozim imom molikni oldilariga o'ttiz besh yil shogird tushdim imom molik ibn anas rahimaulloh imom zahabiy aytadilar bir ustozni oldiga o'ttiz yil shogird tushganlar homid ibn yahya al balhiy rahimahulloh aytadilar sufiyon ibn uyaynani oldilariga bir umr shogird tushdim deydilar ana kin, bölgen, ge, u shogirdlar keyin ustoz bo'lgan nomlari butun jahonga tarqalgan abdulloh ibn sahl at tustariy rahimaulloh aytadilar hammamizga imom bayhaqiy buni rivoyat qiladilar hammamizga nasihat abdulloh ibn sahl at tustariy mashhur odam oyatda shuhratlari ulug'vorliklari dunyoga taralgan odam u kishi musulmon bo'ladilar musulmon bo'lganlaridan keyin bir qora akani oldilariga borganda man musulmon bo'ldim biror bir gap ayting manga faqih va olimlarga o'zingni yaqin tut faqih va olimlardan uzilma deydilar u kishi şey. shu gapni eshitganlaridan keyin shu odamni gapiga amal qiladilar nasihat go'sht kun ey jono az jon do'st tar doram saodatmand pandi ejonodsoatmanand hofiz aytganlaridek shu odamni nasihatiga quloq solib bayrutga boradilar o'sha payt bayrutga imom avzoiy rahimaulloh avzoiy o'sha yerda dars beradilar imom avzoiyni darslariga qatnashib darslarga borib u kishiga shogird tushib ancha narsani u kishidan o'rganib bir kuni avzoiy u kishini chaqirib qoldilar yosh bola ekansan yosh yigit ekansan isming nima men abdulloh ibn sahl at tustariy bo'laman ismim abdulloh bo'ldi otang bormi bor qayerda bor. iroqda bag'dodda otang qaysi dinda sen nasroniylikdan musulmonlikni qabul qilgan bo'lsam otam nasroniy otam nasroniy shunda imom avzo aytgan ekanlar otangni oldiga borgin uni da'vat qilgin shoyatki sening odobu axloqu guftu guftoringu raftu raftoring otangni xush qilsa otangga ma'qul kelsa shoyatki u ham musulmon bo'lsa abdulloh ibn sahl aytadilar birinchi ustozim faqihni so'ziga nima qilgandim ergashgandim o'shani so'zi yana ko'zi oldimga keldi faqihlarni olimlarni gapiga quloq solgin degandilar iroqqa qaytib bordim qarasam otam kasal otamga qaradim otam aytdilarki o'g'lim seni gapirishlaring seni yurishlaring sening muomalang boshqa bo'lib qolibdi bu nimadan otajon man islomni qabul qildim dedilar mashaalloh qanaqa din ekan u islom islomni otamga tushuntira boshladim uning go'zalliklarini uning umumiy g'oyalarini insonlarga dunyo va oxirat hayotining saodatmandlik kaliti va kafolati ekanligini otamga tushuntira boshladim otam ashadu alla ilaha illallohu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb musulmon bo'ldilar o'g'lim menga tahorat qilishlikni va ibodat qilishlikni o'rgat dedilar uch kundan keyin otam vafot qildilar abdulloh ibn sahl at tustariy aytadilar imom avzoiyni oldilariga qaytib bordim va ba u kishiga bo'lgan voqeani aytib berdim va u kishiga shogird tushdim deydilar mana shunday har birimiz olimlarga ergashsak olimlarni ketlaridan orqalaridan qolishmay yursak har birimiz inshaalloh saodatmand bo'lamiz har birimiz ulug' maqom yuqori martabalarga erishamiz har kishi kim har kishi kim bir ulug' ishga etibdur jon nisor shiddati pasti baland kelganda ham bo'lmaydi or hazrat navoiy nima deydilar har kishi kim bir ulug' ishga etibtur jon nisor har kimki katta ishga bel bog'lagan bo'lsa katta maqomga erishmoqchi bo'lsa katta martabaga yetmoqchi bo'lsa shiddati pastu baland kelganda ham bo'lmaydi or bu zamonaning shiddatu pastu balandi keladimi or qilmaydi abu hurayra roziyallohu ta anhu sufaga o'tirdilar qorinlari och birov bir parcha non beradi yeydilar bermasa yo'q bugun abu hurayra deymiz abu yusuf yaqub ibn ibrohim go'rxonada yotardilar go'rni ichida yotardilar boshqa joy yo'q edi bugun abu yusuf yaqub ibn ibrohim laqablari qozi yalquzot qozilar qozisi dunyo tan olgan uni qoziyol quzot kim deganda hamma kim deydi abu yusuf deydi salmon al forisiy fors diyorining katta zodagoni katta imkoniyatli odamning o'g'li hammasidan kechib qullikka tushdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga shogird tushdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashdi salmon salmonil forisiy bo'ldi har kimiki ustozga mustahkam ergashsa mukammal jon nisor bo'lsa ertayu kech sabru toqat bilan bir ishni egallashlikka harakat qilsa o'z navbatida vaqtidan oldin mevanisini uzmasa hali kuchi to'lmay turib o'zini darrov davraga solmasa saodatmandi dunyoyu oxirat bo'ladi alloh subhanah va taolo barchalarimizga عزم شجاعة برسن برشا رمزية قوة برسن غيرت برسن بسم الله توكلنا على الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم